Sonraki vaxtlarda mamlakatimizda yerga bo'lgan munosabat o'zgarmoqda. Ayniqsa yoshlarning dehqonchilik yoki tadbirkorlik bilan shug'ullanishlari uchun joylarda yer maydonlari ajratilmoqda. Ammo noqonuniy yer sotish bilan bog'liq holatlar uchrab turgani dilni xira qiladi. Navbatdagi lavhada Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan shunday qonun buzilishi holatlariga chek qo'yilganligi haqida so'z boradi. Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar vazirligi xodimlar tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Toshkent viloyati Qibray tumanida yashovchi 2 nafar fuqaro mazkur tumanning Salar shaharchasi hududidagi 2 gektar yer maydonini xaridorga 1 million 10 ming AQSh dollariga sotgan vaqtlarida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Tergov oldi surishtiruv harakatlari davomida aniqlanishicha, mazkur yer maydoni 2018 yil Qibray tumani hokimining tegishli qarori bilan qurilish materiallari ishlab chiqarish sexi tashkil etish uchun Toshkent shahrida yashovchi 1963 yilda tug'ilgan fuqaroga ajratib berilgan bo'lib, lekin bugunga qadar ushbu manzilda birorta amaliy ish qilinmagan. Hozirda mazkur yer egasini tergov harakatlariga jalb etish choralari ko'rilmoqda. Buxoro viloyati Peshku tumanida yashovchi muqaddam hokimiyat tizimida ishlagan 2 nafar fuqaro qurilish bilan shug'ullanuvchi mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbarining ishonchiga kirib, unga mazkur tuman hududida ko'p qavatli uy-joy qurish uchun ajratilgan 19 sotiq yer maydonini hokimiyatdagi mansabdor tanishlari orqali olib berishni aytib, evaziga 38 ming AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati Buxoro viloyati boshqarmasi hamda Bosh prokuratura huzuridagi departamentning hududiy boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda firibgar shaxslar so'ralgan pulni olgan vaqtlarda ushlandi. Davlat xavfsizlik xizmati Surxondaryo viloyati boshqarmasi hamda departament xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda viloyat hokimligining qurilish majmuasi sobiq xodimi Termiz shahrida yashovchi ayol Bandixon tumanida joylashgan o'zining nomidagi mas'uliyat cheklangan jamiyat balansida bo'lgan 2 gektar sug'oriladigan yer maydonini 30 ming AQSh dollariga sotgan vaqtida ushlandi. Aniqlanishicha ushbu yer maydoni 2020 yil viloyat hokimligi huzuridagi yer uchastkalari berish masalalarini ko'rib chiquvchi komissiyaning yig'ilish bayoni asosida issiqxona qurish maqsadida bepul ajratilgan. Biroq hozirga qadar issiqxona tashkil etilmagan. Toshkent shahar Yakkasaroy tumanida istiqomat qiluvchi shaxs 148 ming AQSh dollari evaziga mansabdor tanishlari orqali Yangi hayot tumani hududidan 14 sotiq yer maydonini tegishli hujjatlarini rasmiylashtirib olib berishni va'da qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda u 20 ming AQSh dollarini avans sifatida olgan vaqtida ushlandi. Tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida u mazkur pul mablag'ini Yangi hayot tumani hokimligining mas'ul xodimiga berishi kerakligi ma'lum bo'ldi. Va tezkor tadbir davom ettirilib, ushbu shaxs ham 20 ming dollarni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Quyi Sirdaryo irrigatsiya tizimlari havza boshqarmasi Boyovut tuman bo'limida mirob bo'lib ishlovchi shaxs turmush o'rtog'ining nomiga sabzavotchilik bilan shug'ullanish uchun ajratilgan 5 gektar yer maydonini mahalliy fuqaro nomiga hokimiyat idoralarida ishlovchi tanishlari orqali rasmiylashtirib berish evaziga 10 ming AQSh dollari so'raydi. Davlat xavfsizlik xizmati Sirdaryo viloyati boshqarmasi xodimlarining iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazgan tezkor tadbirida mazkur shaxs so'ralgan pulni olgan vaqtida ushlandi. Hozirda ushbu shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.